ehtimolki, dunyo miqyosida yo'llarda bundan ham kulgili to'qnashuvlar va avtofalokatlar bo'lgandir. Biroq Qo'shma Shtatlarda eng kulgili va eng dahshatli voqea Florida shtatida joylashgan Tampa shahrida sodir bo'lgan hodisa deb hisoblashadi. Ma'lum bo'lishicha, tunlarning birida mast holatda bo'lgan qiz shahar ko'chalarini katta tezlikda sayr qilmoqchi bo'lgan. Ammo Floridada joylashgan bu shaharda tunda otlar bilan birga o'tkaziladigan patrul xizmati joriy etilgan. Buni qarangki, mast qiz ham aynan borib ot mingan politsiyachiga urilgan. Bechora ot suratda ko'rib turganingizdek mashinaning ichiga kirib ketgan. Baxtli tasodif tufayli bu hodisada hech kim jarohat olmagan. Otni esa deyarli 2 soatda mashina ichidan chiqarib olishgan. Qiz esa guvohnomasidan mahrum etilgan.